Yo do'stlar, assalomu alaykum. Sizlar bilan o'tgan safar cheat achish videosini ko'rsatgandim. Bugun akkauntga kirib ko'rsatyapman. O'sha cheat. O'zini o'shani ko'rsatishim kerak edi. Bugun 3-may, kecha kuni 3-may edi. Hozir do'stlar, men yarmida chaqirib qolishi o'shanga ko'rsatolmay qoldim. Hozir mana ko'rsatdim. Hozir chiqamiz. Telefon san qatori xotirasi 64. O'zinglar bilasan necha fesligida. Unaqa feslik qatmaydi desanglar ham to'g'ri qatmaydi, lekin iloji yo'q hozir qatmaslikda. Mana do'stlar, to'g'risini aytaman, shu videoni chetim yo'q edi dedim, chetim bor edi. Do'stlar, chetim bor edi. Men ko'ryapsizlar, yuklayapti. Qilib bu yerda hech bola yo'q. Sumkasim sumkam oddiy yana. Endi qaranglar. Bular ham oddiy. Mashinalarga kirib ko'ramiz. Qatib qolyapti telefonim. O'zga skilllar bor ekan. Do'stlar, men qatib qolyapti, ko'rsatmay qolyapman. Kim UAZ tepasida pastga esinglar. Sedan bor, sedan desanglar, sedanda ham. Hozir do'stlar ko'ryapsizlar, simka tashlayman. Do'stlar, o'shani esinglar, ko'rinadi. Keyingi videoda haqiqatan ko'rsataman. Internetim ishlamay qoldi. Internetim ishlasa bu videoni qo'yaman. Ha do'stlar, yana bitta ish sizlar bilan keyingi safar telefonga qarang-qarab UC ishlashni ko'rsataman. Men o'zim shunday UC ishlayman, lekin hozir UC ko'p ishlamayapman. Do'stlar, sizlar bilan xayrlashib qolaman. Sizlar bilan Azim bo'ldi. Xayr. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yana Azim. Bugun do'stlar PUBG'ga cheat o'ynashni o'rganamiz. Qaranglar, birinchi o'rinimizga Telegram kerak bo'ladi. Yo'q. Birinchi o'ringa Telegram kirib olamiz. Telegram kirib yozamiz qidiruvga. Yozamiz ketdida Madlen PUBG deb yozamiz. Mana esa obuna bo'lamiz. Mana do'stlar, hozir undan ko'ramiz.